Ertesattigina naştada ballağı soğuğa ben kıpırış üçün akşamı xəmərini bir tərəfindən ısıq, bir tərəfindən muzdək su mənə yoğurub tayyorlab olamiz. Əgər ertesi qopub qısaq bir dəmli tayyorlab qaldı mənə. Aldımla bir qoşuq qurğu, bir qoşuq kebab tutqusiga qiziq mayda quyub, andi soğuğani sap aralashtirib tayyor qilib olamiz. Əgər xəmirimizni kichik yumaloq chiziqib tayyorlab, andi videodagidek xəmirini yeyib içib olamiz. Əgər hamma tarafiga tekşi yeyitimiz mənə. Buni ham ayrim yeysaqmı bo'ldi juma, masalan yağdan ayrim, soğuğani ayrim, zimavisi zimalan çeşib qısaqmı bo'laverdi. Mənə başlaq kisib qildigan olsa qat qaraq chiqdi so'ngha birimizchi hammani qayta boshda yeyib aka qozonga chaplaymiz-chi. Nuri ularimiz tabiiy o'g'ashqa aslidami ta'mlikchi noyaqsami o'z tamda bir xil kichik qaqlarda qaytib ketgan nonlar sug'malab yesak bir xil paystatadigan go dal shu tamni topalayla. Lazımlar do'y do'kon kirib setib bo'ldi-chi. Qozonni yamma qiz tavamini-chi, suzaraq o'ti oldirmay pushirayni qaytib pishmay qolmag'ay-chi. Bu xamir ushaq so'ng piyozma birlashgasa mana ajoyib bir muzlik tam chiqadigan ekan. Tuqqanlar qarslar jigullar ketdimdi. Hamisi hazır yuraklarni beraber tanati at deganda so'ngha ben yeydigan xamir yo'g'irishni unutqansizlar. Xayr xo'sh.